assalomu alaykum aziz yurtdoshlar xonadoningizga tinchlik bo'lsin tirik so'zlar nomli ko'rsatuvimizga xush kelibsiz bugungi suhbatimizda biz isoning izidan ergashish deb nom olgan mavzuimizni davom ettiramiz isoning ortidan ergashish bu biz iymonlarga kundalik hayotimizda zarur bo'ladigan mavzularning biridir iso o'z shogirdlariga kim menga ergashmoqchi bo'lsa o'z xochini olsin va har kun orqamdan yursin dedi o'z xochini olsin va har kun orqamdan yursin degani o'zi nima nima uchun o'z xochini olsin dedi? xoch deganimizda biz qiyinchilik qarama qarshilik boshimizga tushadigan muammolar sizga qarshi chiquvchi odamlar ham bo'lishi mumkin xoch so'zi jazo ma'nosida qo'llaniladi xoch degan so'zni ishlatish bilan boshingizga qanday qiyinchilik kelsa ham sizga qanday katta qarshiliklar ko'rsatilsa ham mening izimga ergashishi so'zi siz uchun qanchalik qiyin bo'lsa ham ana shu qiyinchiliklarni o'z ustingizga oling va har kun mening orqamdan yuring men sizga yordam beraman deydi iso keling ushbu savolni chuqurroq o'rganib chiqaylik isoning iziga ergashishning yaxshi tomonlari nimadan iborat bo'lishi mumkin iso shunday buyuk va'dalar berdi esingizda bo'lsa oldingi ko'rsatuvimizda suruv haqida aytgan edik menga iymon keltirgan mening orqamdan ergashgan odam mening qo'ylarimdir mening suruvimga qo'shilgan yangi qo'ydir deydi men esa ularning taniga ruhiga joniga g'amxo'rlik qiladigan bosh cho'ponman iso bosh cho'pon bo'lib biz uchun qayg'uradi bizni turli yovuzliklardan himoya qiladi bizni o'z panohi ostiga oladi iso shunday ham deydi men orqali kirgan najot topadi gunohlaridan xalos bo'ladi abadiy hayotga ega bo'ladi kirib chiqib yaylov ham topadi deydi bu qanday ajoyib xudoning o'g'li iso masihga iymon keltirgan har bir odam xudoning farzandi bo'ladi isoning suruviga xudoning oilasiga qo'shiladi uning quchog'ida uning himoyasi va panohi ostida bo'ladi xudoning siz uchun shunday katta g'amxo'rligi bo'lsa ham u sizdan qanchalik rozi bo'lsa ham bu dunyo sizdan nafratlanadi nima uchun dunyo bizdan nafratlanadi sababi dunyo eng boshda iso masihdan nafratlangan edi iso dunyoga kelganida uni bu dunyo qabul qila olmadi chunki iso dunyoning gunohini dunyoning xatosini fosh qildi ularga gunoh nimaligini o'zlari ham gunohkor ekanliklarini ayon qildi shu bois isoning nurini solihligini dunyo qabul qila olmadi faqat shu sababdan isoga qarshilik ko'rsatdilar uni quvg'in qildilar oxirida hojga mixlab o'ldirdilar ammo iso hojga mixlanib o'ldirilgandan keyin ham uchinchi kuni qayta tirildi u hojga bizning gunohlarimiz uchun bordi hojda bizning gunohlarimizning evazini to'ladi bizni oqlash uchun uçin, uchinchi kuni o'limdan tirildi biz ham shu kabi to'siqliklarga duch kelamiz iso masihga iymon keltirib uning izidan ergashishga qaror qilganimizda nima uchun hojimizni olib uning orqasidan ergashishimiz kerak biz yovuz bo'lganimiz uchun qonunni buzganimiz uchun birovning narsasini o'g'irlab birovning haqqini yeb kimgadir ziyon yetkazib kimgadir yomonlik qilib ushbu harakatlar uchun azob tortmaymiz iso masihga iymon keltirganlar hech qachon yovuz ishlar qilmasliklari kerak biz faqat bitta sabab uchun qarshilikka uchraymiz faqat bitta sabab uchun bizdan nafratlanadilar bizni pisand qilmaydilar ustimizdan kuladilar bu sabab ham biz iso masihga tegishli bo'lganimiz uchundir iso masih muqaddas bo'lgani kabi biz ham muqaddaslikda yashaganligimiz uchun gunoh nimaligini hukm nimaligini gunohning evazi o'lim ekanligini chiqish yo'lining abadiy hayotga borishning gunohlardan qutulishning javobi faqat iso masihda ekanligini vas qilganligimiz uchun unga iymon keltirganligimiz uchun dunyo bizni sevmaydi bizdan nafrat qilish uchun ularda boshqa hech qanday sabab yo'q shuning uchun muammo va quvg'inlar har bir iymon keltirganlarning unga ergashgan har bir iso shogirdining hayotida bo'ladi balki kimdir oilasi tomonidan qarshilikka uchraydi kimdir esa do'stlaridan yana boshqa insonlardan turmush o'rtog'idan tug'ishganlaridan ota onasidan azob chekadi iso masihga iymon keltirganlari uchun yaqinlari ularga qarshilik ko'rsatadilar qarshiliklarga qaramay biz iso masihning izidan ergashishga davom etamiz iso masihning izdan ergashishga qaror qilgan paytimiz u bizni himoya qilish haqidagi va'dasini esda tutishimiz kerak iso biz haqimizda g'amxo'rlik qilishga va'da bergan iso nima deydi bu haqida oldingi ko'rsatuvimizda aytib o'tgan edik ikkita chumchuq bir tangaga sotiladi biroq bularning birontasi ham otangizning xohishisiz yerga tushmaydi sizlarning esa hatto boshingizdagi har bir tola sochingiz sanalgan qo'rqmanglar sizlar ko'plab chumchuqlardan qadrliroqsizlar nima yeb nima ichamiz deb joningiz uchun nima kiyamiz deb tanangiz uchun tashvishlanib yurmanglar qushlarga qaranglar ular na ekadi na uradi na omborga don yig'adi samoviy otangiz ularning rizqini beradi siz esa ulardan ancha a'loroq emasmisiz piyoz gullarning qanday o'sishiga qarab ibrat olinglar ular na mehnat qilar na charx yigirar. ammo hatto podshoh sulaymon ham o'zining shuhrat cho'qqisida bularning hech biridek kiyinmagan edi agar xudo bugun bor bo'lib ertaga o'choqqa otiladigan dasht o'tiga shunday zeb bergan bo'lsa sizni undan kam ko'rarmidi deydi shuning uchun nima yeb nima ichamiz deb joningiz uchun nima kiyamiz deb taningiz uchun tashvishlanib yurmanglar bularga muhtoj ekanligingizni bilaman sizga yordam qilaman deydi iso shunday buyuk va'dalarni iso masihning biz uchun qilgan g'amxo'rligini ko'rgan paytimiz uning izidan ergashishni o'z ixtiyorimiz bilan tanlaymiz bu dunyodagi qarshiliklar xudo men uchun qiladigan g'amxo'rligi mehribonligining yonida menga bergan va'dalarining yonida hech narsa emas o'tkinchi qiyinchiliklar menga abadiy hayotdan yuz o'girishimga sabab bo'lolmaydi iso masihga iymon keltirgan har bir odam ana shunday qaror bilan yashamog'i lozim ko'pincha iso masihning ortidan ergashish haqida o'rgatgan vaqtingizda va'z qilganingizda odamlarda ajib bir holat kuzatiladi ularga bu qiyin ilojsiz bir holatdek tuyuladi xuddi siz ularni majburlayotgandek tuyuladi yoki isoning izidan ergashish shartmi deb qiynaladilar dunyodan ham oyog'ini torta olmaydilar dunyo sevgisi dunyo beradigan aysh ishrat lazzatlardan dunyoda o'zlari sevib bog'lanib qolgan gunohlaridan voz kechish kerak bo'lsa inson isoning izidan ergashishni istamay nima qilishini bilmay ikkilanib qoladi qarshisida o'tirib isoga iymon keltirish unga ergashish haqida so'z aytgan odam xuddi uni majburlayotgandek bo'ladi qiynalib nima qilsam ekan juda qiyin istamayman yoki olmayman, deb o'zini chetga olishga harakat qiladi bunday kishilarni ko'rganimda bir fikr aqlimga keladi xudoning kalomida bu kabi kishilar haqida aniq ravshan yozilgan o'zini shunday tutganlar haqiqatan xudoning sevgisini xudoning marhamatini xudoning o'g'li iso masihning rab ekanini <xudani> aslida tushunib yetganmikinlar ular xudoning sevgisini chuqur mikillar? haqiqatdan iso masihga xaloskor va rab sifatida iymon keltirdilarmi yoki yo'qmi bunday kishilarning ruhiy ahvoli haqida bunga o'xshash ko'plab savollar paydo bo'ladi nima uchun chunki haqiqatdan iymon keltirgan muqaddas ruhdan tug'ilgan inson isoning izidan ergashishni majburiyatdek og'ir bir burchdek ko'rmaydi butun qalbi bilan o'z xohish istagi bilan sevgi bilan isoning ortidan ergashishni tanlaydi hozir shu yerda bir oyatni o'qib o'tishimga ijozat bersangiz Yuhannoning 1 maktubi 2 bob 15 oyatda shunday yozilgan dunyoga va undagi narsalarga ko'ngil bog'lamanglar dunyoni sevgan odamda otamiz xudoning sevgisi bo'lmaydi zero dunyodagi bor narsa inson tabiatining xohishlari nafs boylik bilan mag'rurlanish otadan emas balki dunyodandir dunyo ham uning nafsi ham o'tib ketadi xudoning irodasini bajargan odam esa abadiy yashaydi dunyoga va undagi narsalarga muhabbat qo'ymanglar deb yozilgan kim dunyoga muhabbat qo'ysa uning qalbidan otaning muhabbati joy olmaydi chunki dunyoga xos har bir narsa tana nafsi hirsli ko'zlar maishatga oid kibr havo otadan emas balki dunyodandir tana istaydigan gunohlar ko'zimiz ko'rayotgan va havas qilayotgan narsalar nafs va boylik bilan mag'rurlanish ana shu uch narsa bizni xudo sevgisidan mahrum qiladi xudoni sevishni o'rniga dunyodagi narsalarni sevadilar yuqorida aytib o'tilgan 3 illatni sevadigan kishi hech qachon iso masihni seva olmaydi va iso masihning ortidan ergashishni tanlamaydi bunday odamlarga iso masihning ortidan ergashing degan chaqiruv bo'lganida iso masihga iymon keltirgan bo'lsangiz demak isoga ergashingiz ham kerak deb aytgan vaqtingizda ularga bu chaqiruv majburiyatdek bo'yniga ip solib tortayotgandek bo'lib tuyuladi xohishsiz qabul qiladilar aslida bunday o'zlarini tutishlarining negizida nima yotadi balki ular hech narsadan qo'rqayotganlari ham yo'qdir ayni vaqtning o'zida isoga ergashganlari uchun ularga yomon qilmoqchi bo'lgan ularni o'ldirmoqchi bo'lgan odamning o'zi ham yo'q ammo bunga qaramay inson boylik va nafsi sabab tana istaklari va hirsli ko'zlari sabab ruhiy hayotida burilish qila olmaydi. maishatga berilganlar kibr havo ularning yuragini to'ldirgan bu dunyodagi aysh ishratlardan kayf safolardan buzuqliklardan har doim o'rganib qolgan gunohlaridan olmaydilar. dunyoning lazzatlari ko'pincha gunoh bilan bog'liq nafs ehtiroslarga ko'ngil qo'ygan isoning izdan ergashmayman deydi nima uchun isoning ortidan ergashadigan har bir odam yorug'likda solihlikda muqaddaslikda yashaydi agar men muqaddas bo'lib solihlik yo'lida yashashni istamasam isodan ham uning izidan ergashishdan ham qochib turli sabablar bahonalar topa olaman ammo bir narsani esdan chiqarmaslik kerak isoga iymon keltirgan odam albatta uning ortidan ergashmog'i lozim hech kim isoning ortidan ergashmay turib abadiy hayotga ega bo'la olmaydi. isoga ergashmaydigan kishi unga tegishli emasdir isoning izidan ergashmagan odam uning suruviga tegishli bo'lgan qo'ylar qatoridan joy olmaydi isoning izidan ergashmagan odamning iso masih bilan hech qanday aloqasi ham bo'lmaydi u iso masihni sevmagan tanimagan bilmagan ham ovozini ham eshitmagan iso shunday dedi: mening qo'ylarim ovozimni eshitadilar men ularni taniyman ular ham meni taniydilar ular menga ergashadilar dedi. bundan boshqa yo'l yo'q O'z o'zboshimcha ketadigan qo'y isoning suruviga tegishli qo'y bo'lmaydi agar siz qachonlardir isoning izidan ergashib keyin isodan yuz o'girgan bo'lsangiz bunga balki tana istaklari balki qo'rquv sabab bo'lgandir hozir <gazır> esa siz o'zingiz istagandek yuribsiz o'z yo'lingizni oz o'zingiz tanladingiz xohlaganingizdek gunoh ichida yashayapsiz agar shunday ahvolda bo'lsangiz tezroq isoga ge qaytib keling qarovsiz yurib bo'rlarning og'ziga tushib ularga o'lja bo'lib qolmang dushman sizni qo'lidan kelganicha tubanlikka tushiradi agar o'sha yerdan gunohlar ichidan olovdan o'tgandek o'tib ust boshingiz yonib o'zingiz zo'rg'a qutilib, isoning izidan ergashishni yana istarsiz agar gunoh ustidan g'alaba qozonib qutila olsangiz bu katta shodlikdir agar vasvasalardan ozod bo'la olmasangiz, nima qilasiz shuning uchun bugun hozirning o'zida ushbu fursatdan foydalanib isoning yoniga qaytib keling iso masih men senga ergashishni istayman men uchun boshqa yo'l yo'q faqatgina senga iymon keltirganimda sening suruvingga tegishli bo'lgan vaqtimda sening panohing ostida yashaganimda jonim tanim va ruhim bexatar bo'ladi sening ota kabi g'amxo'rliging sening qilgan barcha va'dalaring faqat senga ergashganimdagina mening hayotimda amal qiladi agar senga ergashmas ekanman sen bergan va'dalar menga tegishli bo'lmaydi shunday deb duo qiling tavba qilib xudoning oldiga keling isoga ergashishni o'zingizning burchingz deb bilmang isoning izidan ergashishni majburiyat deb ham hisoblamang eh isoning izidan ergashmasam boshqa choram ham yo'q deb ham ergashmang isoning izidan ergashmoqchi bo'lsangiz sevgi bilan shodlik bilan quvonib rabbim senga ergashishimga imkon berganing uchun senga shukr qilaman deb ergashing sening ortingdan ergashish men uchun eng buyuk chaqiruv senga ergashish men uchun dunyoda eng sharafli mo'tabar aziz chaqiruv deb isoning yoniga keling buni majburiyat bilan qilmang bir oyog'ingiz dunyoda bo'lib bir oyog'ingiz bilan xudo shohligiga kirishga intilsangiz halok bo'lasiz ikki kemaning boshini tutishga intilmang eplolmay o'zingiz g'arg bo'lasiz ikki kemaning boshini tutishga intiladigan odamlarning u dunyo uchun ham bu dunyo uchun ham foydasi yo'q shuning uchun to'g'ri qaror qabul qiling dunyoni tanlasangiz dunyo va uning nafsi o'tib ketadi aysh ishrat ham tugaydi dunyoning havaslari o'tib ketadi xudoning irodasini bajo keltirgan kishi esa abadiy yashaydi deb muqaddas kitob bizga bayon etgan dunyodagi bor narsa inson tabiatining xohishlari nafs va boylik bilan mag'rurlanib yurishlar o'tib ketadi xudoga ishongan iymon yo'lida yurgan kishi esa abadiy yashaydi keling hozir Davud payg'ambarning zabur kitobidagi oyatlarga diqqatimizni qaratsak Davud payg'ambar qo'y boqib yurganida yosh cho'pon bo'lganida oylab yillab ota onasining uyidan uzoqda dalada suruvga boshchilik qilib yurardi chodirda tunab qolardi yirtqich hayvonlar yo'lbarslar ayiqlar bilan kurashib qaramog'i ostidagi qo'ylarni himoya qilardi ularga g'amxo'rlik ko'rsatardi yoshligida cho'pon bo'lgan dovud katta bo'lganida butun isroil yurtiga podshoh bo'lib tayinlandi shohlik qilgan podshohlarning ichida buyuk mashhuri bo'lgan butun xalqqa yaxshi yo'l boshchi bo'lgan xudovand dovudni isroilga podshoh qilib qo'ymoq bo'lganida uni daladan qo'y boqib yurgan yeridan olib kelishdi xudoning buyrug'iga ko'ra shomuil payg'ambar yosh cho'pon Davudni xudovandning tanlangan podshohi qilib boshiga muqaddas yog' surib moyladi Davud hali cho'pon bo'lgan vaqtida qalbining jo'shayotgan alangalanayotgan sevgisiga e'tibor bering yoshgina cho'pon yigit quyidagi so'zlarni bitgan zaburning 22 sanosi xudovand cho'ponim mening men muhtojlik ko'rmayman aslo u meni yam yashil yaylovlarda yotqizar oram orambaxsh suvlar bo'ylab yetaklab borar jonimga u tetiklik kiritar o'z nomi uchun meni to'g'ri yo'lga boshlar o'lim vodiysi zulmatida yursam ham dahshatlardan men qo'rqmayman chunki sen menga hamrohdirsan o'z hassangyu xiviching menga tasalli berar yovning ko'z o'ngida menga dasturxon tuzagansan <imitation> xushbo'y moy ila moylagansan boshimni lim lim to'ldirgansan kosamni umrim bo'yi xayru inoyat izimdan yurar bor kunlarim xudovandning uyida o'tar ko'ryapsizmi rabbimizni sevadigan kishi unga qanday yuzlanadi rabni o'zining yaxshi cho'poni ruhiy cho'poni deb biladi uning yo'llaridan yurishni butun yuragi bilan butun ongi bilan istaydigan xudovandni ulug'lashni sevadigan kishining aytgan so'zlari mana shu kabi bo'ladi dovud xudoning yo'lidan ayrimlar kabi majburan istar istamas yurmagan dovud esa isoga ergashishim kerak bo'lmasa iymonli birodarlarim nima deydi aslida istagim ham yo'q jonimga zarar keltirmasmikan deb qo'rqaman odamlar ustimdan kularlar deb uyalaman ham qarshilik qilsalar nima bo'ladi deb o'tirmadi xudovandni chin yuragidan sevgan odam quvonch bilan butun qalbi bilan jo'shib rab mening cho'ponimdir muhtojlik ko'rmayman aslo deb ayta oladi bu dunyoda boylikning mol mulkning orqasidan quvmayman rab mening cho'ponim bo'lsa kifoyadir rab mening cho'ponim ekan u menga kerak bo'ladigan hamma narsani beradi hech narsaga muhtoj bo'lmayman qayerga borsam ham qayerda yashasam ham qanday vaziyatda bo'lsam ham dunyo vasvasalari ustimga kelsa ham qo'rqmayman dunyodagi moddiy iqtisodiy muammolar kurash va mojarolar xalqlar orasidagi urushlar ochlik kasalliklar bo'lsa ham ular menga zarar keltira olmaydi rab mening cho'ponimdir muhtojlik ko'rmayman aslo yuragida egamizga bo'lgan ishonchi sevgisi bo'lgan kishining aytgan so'zlariga qarang u meni yam yashil yaylovlarda yotqizar baxsh suvlar bo'ylab yetaklab borar yaxshi cho'pon nima qiladi yaxshi cho'pon qo'ylari ichadigan toza suvi haqida ham yeydigan yashil o'tlari haqida ham qayg'uradi qo'ylarning tanasi ruhi va joni uchun kerak bo'ladigan hamma narsasi borasida o'ylaydigan cho'pon haqida aytib rab mening cho'ponimdir muhtojlik ko'rmayman aslo deydi Davud payg'ambar jonimga u tetiklik kiritar o'z nomi uchun meni to'g'ri yo'lga boshlar o'lim vodiysi zulmatida yursam ham dahshatlardan men qo'rqmayman chunki sen menga hamrohdirsan o'z hassangyu xiviching menga tasalli berar Yo'ning ko'z o'ngida menga dasturxon tuzagansan dushmanlarim meni la'natlab tosh otganlarida meni o'lib yo'q bo'lib ketishimni istaganlarida ularning ko'z oldida menga dasturxon tuzagansan deydi Davud. xushbo'y moy ila moylagansan boshimni lim lim to'ldirgansan kosamni umrim bo'yi xayru inoyat izimdan yurar bor kunlarim xudovandning uyida o'tar bu va'dalar iso masihning izidan ergashadigan odamlar uchun berilgan bularni o'qib qalbim jo'shadi rabbimga bo'lgan sevgim yanada to'lib toshadi men rabbimning izidan majburligimdan chorasiz bo'lganim uchun boshqa ilojim bo'lmaganidan yoki pul uchun narsa uchun hech bir manfaat uchun ergashmayman aksincha rabbimni sevganim uchun u mening ruhiy cho'ponim bo'lgani uchun mening jonimni ruhimni tanimning posboni bo'lgani uchun menga to'liq g'amxo'rlik qiladigan cho'ponim bo'lgani uchun uni sevganim uchun uning izidan ergashaman buni men yuzimni sovutib istaksiz qayg'u g'am bilan tashvish bilan qilmayman unday qilib rabbimga ergasha olmayman shodlik bilan chin yurakdan jo'shib rabbimning ortidan ergashaman siz bugun rabbimizga ergashishdan bosh tortib nimani ko'zlamoqdasiz pulmi mol mulkmi boylikmi yana nimalarning orqasidan yugurasiz izlayotganlaringizni noto'g'ri joydan qidirmoqdasiz agar haqiqatdan bexatar yashashni rabbimizning barakalarini ko'rishni istasangiz muqaddas kitobda yozilgan egamizning barcha va'dalari sizniki bo'lishini istasangiz iso masihga o'zingizning xaloskoringiz va rabbingiz sifatida iymon keltiring butun hayotingizni uning qo'llariga topshiring va uning ortidan ergashing dunyoda qanday qarshilik bo'lsa ham qo'rqmang bu qarshiliklar o'tkinchidir bu qarshiliklar sizga hech narsa qila olmaydi. kalomda aytilganidek bir tola sochingiz ham egamizning roziligisiz to'kilmaydi egamiz yo'l qo'ymasa sizga yomonlikni ravo ko'rganlar niyatiga erisha olmaydilar xudo sevgisidan sizni nima mahrum qila oladi ochlikmi xo'rlanishmi azob uqubatmi quvg'inmi hech narsa hech narsa sizni xudo sevgisidan judo qilolmaydi besh so'm pulni ko'proq topay deb gunoh yo'llariga kirib qolib mol mulkning bu dunyoning aysh ishratining orqasidan quvib adashmang tana istaklari zino axloqsizlik yomonlik o'g'irlik birovning haqini yeyish hirsli ko'zlar boylik orttirish uchun tirishish sizni halokatga yo'liqtiradi men ham qo'shnimnikiday mashinaga ega bo'lay qo'shnimning uyidek uy quray deb boshingizni katta muammolarga solmang aql fikringizni dunyoviy narsalar bilan to'ldirib takkabburlik qilib xudodan yuz o'girmang u holda bo'rilarning qo'liga tushasiz undan ko'ra xudoning himoyasi ostida bo'lishga intiling xudoning va'dalari faqat isoning izidan ergashadigan odamlarga tegishlidir uning izidan ergashishni tanlasangiz sizdan baxtli inson bo'lmaydi hech narsaga muhtojlik chekmaysiz chunki rab sizning cho'poningizdir u sizni yam yashil yaylovlarda yotqizar oram bash suvlar bo'ylab yetaklab borar joningizga u tetiklik kiritar ko'nglingizni quvonchga to'ldiradi ruhingizni ko'taradi u sizni himoya qiladi dushmanlaringiz ko'zi oldida sizni barakalaydi martabangizni yuqoriga ko'taradi xudo sizni marhamatlayotganini ko'rib dushmanlaringiz ichidan yonib kuyadilar baxil bo'lganlaridan tinchliklarini yo'qotadilar chunki rab sizning cho'poningizdir siz unga ergashib yashamoqdasiz bu yer eng muhim bo'lgan bir narsa bor joningizning qutilishi abadiy hayotga ega bo'lishingizdir gunohlaringiz kechiriladi jannat eshiklari sizga ochiq bo'ladi rab iso massih bilan xudoning jannatida abadiy baxtli bo'lasiz doudning sanosida umrim bo'yi hayotimning har kunida xayru inoyat izimdan yurar bor kunlarim xudovandning uyida o'tar deyilgan e'tibor bering umrim bo'yi hayotimning har kunida xayru inoyat izimdan yurar men rabbimning izidan yursam xayru inoyat ham mening izimdan yurar deyilgan biz uchun eng a'lo va'da shu emasmi bor kunlarim xudovandning uyida o'tar qadrli yurtdoshim bu va'dalar sizniki ham bo'lsin iso masihga iymon keltirish orqali bu va'dalarga siz hoziroq ega bo'lishingiz mumkin joningiz uchun qayg'uradigan sizni yurakdan sevadigan siz uchun yaxshilik va baraka istaydigan rabbingiz iso masihning iziga ergashing unga iymon keltiring buni sevgi bilan shodlik bilan qiling xudo sizni marhamatlasin